Ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatimizda qurilish sohasida sementga bo'lgan bugungi ehtiyoj 9-10 million tonnani tashkil etmoqda. Shu sababli hozirda respublikamizga bu turdagi qurilish materiallaridan yiliga 1-1,5 million tonna import qilinyapti. Ushbu ko'rsatkichni kamaytirish maqsadida ayni paytda bu sohada investitsion dastur doirasida katta loyihalar amalga oshirilmoqda. Ana shu yo'nalishda yiliga 3 million tonna sement ishlab chiqarish quvvatiga ega Ohangaron sement zavodini qurilish ishlari boshlandi. Chinda ham keyingi paytda tizimda katta ishlarga qo'l urildi. Respublikamizning deyarli har bir mintaqaviy hududida bir nechta yangi sement zavodlari qurilayotganligi bor gap. Shoyning o'zida ulardan ikkitasi Qoraqalpog'istonning Qorauzak tumani va Surxondaryoning Sherobod tumanida barpo etilayotgan zavodlar ishga tushiriladi. Ohangaronda esa quvvati ulardan deyarli 2 barobar ko'p, ya'ni yiliga 3 million tonna sement ishlab chiqarishga teng bo'lgan majmuaga tamal toshi qo'yildi va bosh pudratchi Xitoyning CNBM China Triumph kompaniyasi qurilish ishlariga kirishdi. Markaziy Osiyodagi eng yirik sement ishlab chiqarish korxonasiga aylanadigan mazkur quvvatning loyiha qiymati 150 million dollarga teng bo'lib, bu yerda dunyoning yetakchi kompaniyalarida tayyorlangan energiya sarfi bo'yicha tejamkor sanalgan mutaxassislar tilida quruq uslubda sement ishlab chiqaradigan texnologiyalar o'rnatiladi. Proyekt очень привлекательный. Biz barpo etayotgan yangi zavod hech qanday mubolag'asiz nafaqat Markaziy Osiyo balki dunyo sement ishlab chiqarish tizimidagi eng mukammal va zamonaviy korxonalardan biri bo'ladi. Chunki biz bu yerga chindan ham texnologiyani chertib-chertib, astoydil saralab oldik. Ular reja asosida bosqichma-bosqich yetkazib beriladi. Uning jadvalini ta'minotchilar bilan batafsil kelishib olganmiz. Korxona qurilishiga bosh pudratchi qilib olingan Xitoy kompaniyasi ham bunday majmualarni qurishda katta tajribaga egadir. Bir so'z bilan aytganda, qurilayotgan zavod O'zbekiston qurilish industriyasidagi eng oldin loyihalardan biri bo'ladi. Aytib joyiski, zavod to'la mahalliy xomashyo bilan ishlaydi. Shu sababli sementbop aralashmalar karyeri ham ikkala zavodga uzluksiz resurs yetkazib berish uchun yangi texnikalar bilan ta'minlanyapti. Korxona mutaxassislari esa xitoylik hamkorlar bilan bunyodkorlik ishlaridan tortib butun texnologik jarayonlarni xalqaro talablar darajasida bo'lishiga alohida e'tibor qaratishmoqda. Biz bir necha yillardan beri O'zbekistonda amalga oshirilayotgan investitsion loyihalarda ishtirok etyapmiz. Bu safar ham xalqaro tanlovda yutib chiqib, Ohangaronda bunyod etilayotgan zavodni tiklaydigan bo'ldik. Zero yurtingizda xorijiy hamkorlar bilan ishlashda yaxshi tajriba to'plangan. Ishonamanki, ana shu ko'nikma va bizning imkoniyatlar majmua qurilishini o'z vaqtida va sifatli amalga oshirishga xizmat qiladi. Shunday qilib, o'z qurilish materiallari tizimida yana bir yirik loyiha amalga oshirilmoqda. Qurilishi 2020 yili oxiriga yetkazilishi rejalashtirilgan yangi zavod ishga tushirilsa, Ohangaron sementning Yevrosement markazidagi eksportbop mahsulotlarining umumiy hajmi 5 million 200 ming tonnaga yetkazilib, yana 200 ta ish o'rinlari yaratiladi.